zaxirada ham Anjonning fidoyi futbolchilardan biri. Faoliyatini aynan o'z jamoasida o'zida harakat qilishadimi yoki yo'qmi? Shuning uchun Eldor Mamatkazin maydonga tushdi. Top yetkazib berildi, ammo to'g'ri Ilyosov yarim himoyachilardan biri top jarima maydoniga Qizilqum futbolchisi tomonidan yetkazib berilyapti. Rakurs o'zgaradi. Sanoyevning oldinga o'tishi Murodni himoya chizig'ida paydo bo'lishiga biroz jarohat jiddiy shekilli, unga yordam ko'rsatishmoqda. Yuziga qo'li tegib ketgan shekilli. Yaxshi, oxirgi paytda soniyalarda bir-birlarini tushuna olishdi. Qizilqum futbolchilarining hujumi, Kenjaboyevdan zarba, yana bir zarba va darvozabon Litovka hammasi joyida deb ko'rsatyapti. To'p jarima maydoniga yetkazib berilyapti. Mana bu yerda esa kiritiladi. Arveladzidan uzatma bor. Top jarima maydoni ichiga yetib keldi. Bosh bilan urilgan zarba egasi Anjon futbolchisi, vaziyatga yaqin bo'lgan Rustam Choriyev. G'alabani saqlab qola olsa, menimcha saqlab qola olishligi ancha yaqin. Mana bu yerda esa Qizilqum futbolchilarida imkoniyat. Islom Kenjaboyev qolib ketadi. Neftchi kecha durang o'ynadi. Neftchida ana shunday imkoniyat bor edi. Ammo mag'lubiyatsiz seriya. Qizilqum futbolchilarda imkoniyat bo'lishi mumkin. Yo'q. Yaxshi boshlandi, chiroyli uzatma bilan davom etdi, ammo muxlislari Istiqlol stadionida jamoasini qo'llab-quvvatlab turibdi. Arveladzidan uzatma bor. Biroz ayyorona uzatma deb hisoblaymiz, chunki kamdan-kam holatlarda bunday yerlatib to'p jarima maydoniga burchakdan yetkazib beriladi. Levanning o'zi aldamchi harakatlar bilan yorib kirmoqchi bo'ldi. Ruben to'p tepildi, lekin Paxtakor Nasab o'zaro o'yini sabab bittadan o'yin kam o'tkazyapti. Hozir yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Qizilqum futbolchisi oxirigacha kurashyapti. Darvozabon ham chiqib keldi. Himoyachilar imkoniyat bermadi. Bu yerdan uzatma bor. Topa to'g'ri darvoza tomon, xavfli vaziyat bo'lishi mumkin va hozir Qizilqum futbolchilarida uddalay olishmadi. Yana burchak to'pi. Tiga egamiz mana. Bu yerdan uzatma bor. Ha, Viktor bilan to'qnashib ketgan va mana bu yerda Ilhom Vahobov darvozaga tepib ham ko'rishga ulgurgan. Ajoyib unchalik emas ekanu, lekin qo'yishdi, ammo Anjonning hujumi davom etadi. Muhammad Karimdan uzatma bor va Reveladze yana bir urinish. Bitta urinish ham futbolchilarga tegib qaytdi va Andijon hamda Qizilqum esa bittadan ochkoga ega bo'lishmoqda va joylarida qolishadi turnir jadvalida. Andijonda outsiderlardan uzoqlash uchun yaxshi imkoniyat, Qizilqumda esa Andijonga yaqinlashib olish uchun bugungi o'yin imkon yaratib berishi mumkin, agarki ikkala uzoqlashtiradi. Qizilqumni esa xavfli vaziyat oxirigacha bordi. Hozir Andijon futbolchilari nima qilmoqchi bo'ldi bu yerda? Boma bosim o'tkazdi. Mana bu yerdan boshlandi. Muhammad Karim to'pni jarima maydoni ichiga yetkazib berdi. Islombek Mamatkazin esa darvozabonga yetkazib bermoqchi bo'ldi. Qisqasi mana shu voqea sodir bo'ldi. Viktor Boma esa Viktor tepganga o'xshayapti to'pni, mana bu rakursdan. Yana ham Azimov jarima maydoni ichiga yetkazib berilyapti. Rubin va xavfli vaziyat. Hozir Javohir Ilyosov muqarrar goldan jamoasini qutqarib qolyapti. Hozir ikkala tomondan ham mana bu yerda Azimovning uzatmasi, Rubin bosh bilan o'ynagani va ko'rinishidan bir qarash jarima to'pini ijrosini ta'minladi va xavfli vaziyat bo'ladimi? Aynan Alek Nikolay Tarasov hayajonni bosib olish uchun
o'ng oyoq harakat qilgan, chap oyoq endi paytda ishlamaydi. Anjonning hujumi davom etishi mumkin. Xavfli vaziyat sodir bo'lishi ehtimoli yo'q emas. O'yin davom etadi. Abdurahmon Komilovning uzatmasi. Arveladziga nisbatan faul bor ekan bu yerda. Ko'rganingizdek, Ilhomjon Vohobovning tashlanishi. Levan Muhammad Karimdan uzatma bor. Xavfli vaziyat, zarba va gol. Andijon hisobni ochishga muvaffaq bo'lyapti. Gol muallifi Ilhomjon Alijonov. Hisob bo'ldi. Muhammad Karimdan yaxshi uzatma va bosh bilan yo'llangan zarba. 66-99 qaysi biri bosh bilan urganini ko'rish qiyinroq bo'ldi. Lekin balantroq sakragan ligi uchun ham o'n qanot himoyachisi Ilhomjon Alijonovni golmuallifi sifatida ko'rsatdi. Qizilqumdan qarshi hujum va javob bo'lishi mumkin va bu Viktor Mubomaning o'ta xavfli harakati edi. Yaxshi boshiga ofsayd yo'q, o'yindan tashqari holat yo'q. Va tekkan ekan ham yo'llagan ekan. Yana Arveladze, Arveladze, Levan Arveladze, xavfli vaziyat, zarba va to'p darvoza bilan parallel ravishda o'tib ketyapti. 1 2 3 4-inchisida to'pni sherigiga yetkazib beryapti, ammo Farhodjon Sohibjonov. Endi Farhod ham to'g'ri qildi, bu darvozaga emas, uzatma to'pni qaytardi. Yana tepib yuboryapti. Endi chap oyoqda qanday zarba yo'llaganini ko'rdingiz. Boya, xo'p, Sanoyev o'tdi. Necher va xavfli vaziyat, gol, hisob tenglashyapti. Viktor Muboma hozirgina nima deyotgan edi? Moqta. Balkim Rustam Choriyev o'zi ko'rgani ma'quldir. Ofsayd. Ofsayddan kiritilgan gol deb hisoblandi. Ko'rmasdan turib aynan video assistentlar. To'p jarima maydoniga yetkazib berildi. Tempni ancha yana tushirib yubordi. Bu Andijon foydasiga. Bu ham bir taktik harakat hisoblanadi. Bu yerda endi markazga o'tdi. Ajoyib uzatma, penalti masalasi. Turibdi va bu haqiqatga aylanmoqda. Va Andijon 11 metrlik jarima Qizilqum darvozasiga. To'pning oldida Andijonning hujumchisi Ruben Xebay. Uchrashuv hakami Rustam Choriyevning hushtagi kerak. Ya'ni ruxsati. To'xtalish ustiga to'xtalish. Va hushtagi yangradi. Xibay hamda Javohir Ilyosov zarba, gol. Andijon 2-0 hisobida oldinga chiqyapti. Uchrashuv yakuniga yetayotgan bir pallada mezbonlar g'alabani ishonchli tarzda bo'lishligi uchun yaratilgan imkoniyatdan foydalanadi. Javohir Ilyosovga imkon qoldirmadi Robin Xibay.